En güzel kız. Hayron bo'laman-da. Shu xizalay bo'lla, sizlar nimasi yo'q edi? Ular turmasa ham kerak, ularniki. Ha? Ye, astagfirullah. Biz xizalaylik qilib qo'ymaganmiz hech joyda. Biz ko'tlik qilmaganmiz. Qachon qizalar bilan yurib qo'ygan joyimni ko'rdingiz? Ya anavini aytyapman, anavi hezalak bola bor, jalabini sochini qo'yolgan 40 kiloli bola bilan yuribdi-yu bular. U bola bilan yurgani yo'q, video ishlayapti, xolos. Siz Yurgan yo'qmi? panjular sovqay turib olib dachada o'ynatasiz-ku? Ya yurgani yo'q. Yurgani yo'q. Trassani yurganingiz yo'qsa video ishlayapsiz-ku? Sato. O'ray, ya prosta bu yurgani yo'qmi? Bular bilan Aytdim ko'y ishtoni yo'q ishtoni anaqasi yuzastidan kulibdi. Oy balla. Tayyormisan? Shahlo xotiningizmidi? Shahlo emas, men seni yaxshi ko'raman-u. Bos. Men Shahloni emasini qo'yar. Biroz Shahloni ham yaxshi ko'raveraman-da. İdaraz bo'laman. Shartdan ketyapti. Meni xotinim dunyodagi eng baxtli xotin bo'ladi. Sababi eri dunyodagi eng chiroyli qizlarni ko'rib ko'rib ko'zlari to'ygan bo'ladi. Bichlarni ham ko'rib ko'rmagan bo'lardi. Yo'q. Ne ertasi kuni? Yaxshi gaplar. Ey, mana mana shu kitob qo'lim, sachta kitob qolsizmi? Topdi. O'zim og'riyapti-da, uxlamaganimda shunda qo'yamanmi? Shahlo, tuzumisan Shahlo? Ishlaring yaxshimi? Real formasini kiyib olibsan? Real valichigimisan? Qanaqa realmisan? Bizaga Barselona yoqadi. Chunki Real Madrid puli ko'p, Libo futbolchisini olib kelib, Libo futbolchisini o'ynata oladigan komanda Barselonada faqat iste'dodlar bo'ladi. Uni uchun bas. Prosta tan olish kerak. Endi qara, kimga qanday tog'alar, kimga qanday endi kim hamma ham futbol baletchiga do'stlar bittadan gul beringlar. Manaman degan kakalar, manaman degan o'zillar, manaman degan azarlarni sindirgan real bo'ladi. Barselona faqat iste'dodlarni o'ynatadi xolos. O'zidan chiqqan kambag'al bolalarni chiroyli qilib tarbiyalab o'sha futbolchilarni futbolchi qiladi. Messi ham Barselona akademiyasidan chiqqan. Shuning uchun Messi bo'lgan. Azarlarni ham sindirib tashladi. Yo Real bilan. Azar kimsan? Azar kimsan? Kaka bilan. Realda 0 bo'lib qoldi. Oilan chiqarmi? Kim? Ronaldo. Siz bilan o'ynasam yutqizaman bor. Hamma siz emas. Ma tog'alarni qattiqlari kelgan, Sevinch o'ldirib yoradi, amerikanski tog'alar turibdi bu yerda. Broklin, Bahodir akam. Krasavs. Bunaqa shotga bo'kirmasdingiz-u? Mazza qilyapman, sizlar yetsam bo'ldi. Hozir beraman, hozir shunday shart beraman, hech narsa yo'q. Kakiras
Kakras oldinda, oldinda kakras anovi ham bor ekan. Shahlo ham bor ekan. Tog'lar hozir men bitta tog'lar men bitta o'zim shorti kiyib olmasam azartda turib ketibman, tursiz dedim. Uzr, ha? Zolat bo'lmaysizlar. Uzr tog'lar. To'rt echam bu. Tailand top kiyganmas, hech. Tailand top kiygan. Faqat bitta plavkok sizni Tailanddan. Ye? Tailand top kiygan kiyimlarimni ko'rsatdingmi? Tailanddan kiyim olib kelamiz, to'g'ri aytaman. Dubaydan kiyim, endi Hongkongdan kiyim. Tailandda zo'r kiyimlar, butiklar bor Tailandda. Nima deysan? Nima deysan? 8000 dollarlik narsa kiyin. Borlaringizga shukr. Brooklyn tog'im, Bahodir Krasavchik, akajonlarim meni. Borlaringizga shukr, rahmat. Birinchi shartim Sevinchxon, birinchi shartim. Biz doktor ustaron tunelu. Yes, siz Bigolefni o'ylayapsizmi deyman. Bu Bigolef emas, bu yerda raund. Bunaqa shotgun Sevinch shart bajarmaydi. Normalni shot qiling, kiramiz. Yes, sizga mana 17 ming shot shot emas bo'lib qoldimi? Narmanni pul chiqishdan sizga anu donatorlaringiz, o'yin narmanni. Menga donatorlarga gapirmayman. Donatorlar o'zi biladi shuni. Men layk bilan ham o'ynayveraman. Men yutsam bo'ldi. Bo'ldi, u deganda ikkita qilib bersin. Birinchi. Yo'q, gapim, men shartimni qil, shantajlik qilma. Birinchi shart. Birinchi shart. Chaqlo. Shahlo bilan Shahlo bilan labbalab o'pishasan efirda 5 marta. Birinchi shart. Shart bajarayotgan Sevinchmi menmi? Sen ham yo'ldasan. Shahlo. Bay. Qazaq qo'yduki deshiyotdi. Ikkinchi shartim. Mana shu efirda to'r ayoqlab 2 minut anshxonada mushuycha bo'lasan. To'r ayoqlab emaylab miyovlab yurasan. Miyov, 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 miyov. Miyov, miyov bo'lasan. Bo'ldi, shuni qilaman. Bo'ldi, davom. Mushuycha bo'lasan. Ettalabdan. Do'stlar, mana mushuycha, semestdan mushuyni ko'ramiz. Faqat chestda mushuy bo'lishing kerak. Uchinchi shartim ikkala mushicha bo'lasan. Bos. Aylanasan. Xonani aylanasan. Mushicha bo'la aylanasan. Bos. Davom. Bas. Batildi bos. Yana kerakda aylanib ketdi. Yo'q, ketdi. Aylan, aylan. Voy anaqa dedi. Narushiyaga zalba keldi. Yalang'och o'tirding-da, yalang'och bitta o'chiri yo'q, tez bo'l. O'chir. O'chiri yo'q, tezlash, bitta o'chiri yo'q, tez kel. O'chiri yo'q, blok qilmaydi. O'chirmasam yaxshiroq deyishdi, lekin o'chirish kerakmi? Efir shunday o'chirib bitta siraz yoqib qayta ulan. Hech narsa qilmaydi. Shuna o'chiri yo'q. Tezlash. Faqat qochib ketma. Qochib ketma. Qochib Aminni alchaytirib o'tirganingdan keyin blok keladi-da, to'g'ri qildim. Aminni alchaytirib o'tirganingdan keyin blok keladi-da, Sevinch. To'g'ri qildim. Yalpay bo'lgansan, xuddi bir boyotaladek, boyonaladek. Aminni anjonga qaratib o'tiribsan, to'g'ri qildim. Hozir keladi. Yetta mushuchamizdan tayyormisan? O'rtola. Agar rozimasman, kengisida menga like bosib patishka qilmasangiz borim. Mushuycham meni kis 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 kis. Ket. Miau miau miau.
Erkin bu şu değil ama. Ne var? Bu? Bunda. İki minut ispiten de geç ama şu şey bulasam dizler. Vay vay vay. O şey hem tanıdığın Sevinç Instagram'daki zivizde kız şu mu? Bizim müşkücüğümüz mü şu kız? Instagram'daki zivizde kız şu mu? Bizim müşkücüğümüz şu mu? Dava aylan, aylan. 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 Bir minut, bir minut çıralı müşkücü bul. Dava çıralı çıralı müşkücü bul. Kış kış kış. Vay vay vay. Kış kış kış. Kış kış. Kes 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 vay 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 vay. Bu ertalabdan sutini bermadinglarmi tog'lar? Unnay kalta kiyimma, tovba qildim. Kiyib olgan kiyimingni qarar-a. Undan keyin keladi-da jalba. Bo'ldi. Bo'ldi. Undan keyin jalba keladi-da. Bu kiyib olgan kiyimingni qara. Pasti yo'q u. Bor. Ya sen bura uçun cevap verme. Cevap verme. Nasıl ben ortağımı bilemem ama? Bu ha uzdan soru yapma. İkamız sevişip kosek. Menge turmuşka çıkasam mı? Taşıkları oca. Qashqadaryo'yim bagati joylar e. Qashqadaryo'da gapiryapti. Sizga bu to'liq uylar TikTok'da ham ana berilmay qilasizlarmi? TikTok'da ham qo'l so'raydimi odam? Taqdir kabi bo'lib qolgan shikoyim. To'g'alar beshik. To'g'alar beshik. Doğuzlar bir şey. Bunlar doğuz azabını veriyorum. Şoşmayla. Bitta Brooklyn tog'oni o'zi mana 16 ming qilsa. Nima deyapsan, Sevinch? Hozir qarab turing, Sevinch 20 ming bo'ladi. Mestga Sevinchga 20 ming bo'lsa, bizanki 40 ming bo'ladi javob. Kibr yoqdi lekin Sardor o'rtoqlar, lekin bor, men xafa bo'lmayman, lekin qo'yishni biladi. Yoqdi Sardorga aytsir. Lopiga o'tsin, lopiga. Lopiga kambag'al 5 deganday. Kambag'allar mayli yuraydasizlar, adushi kulinglar yo'q bo'lsa ham layk bilan podpishka ursanglar bo'ldi menga o'rtoqlar. Menga mana qo'yib Brooklyn, his qil Sevinch, Brooklyn deydi buni. Qaytmas insonlar, bular. Ketdi o'g'il. Kelarimiz yo'q. Endi bitta hozir yutqizdirgan shart bajartiradi endi. Yo'q, endi yutqizdirgan shart beradi. Yo'q, odam shart beradi. Endi tomosha qilasan, sharti yetimi bo'ladi. Sojaxon qalaysan o'ka jonim? Kambag'allarga Brooklyn ekan tog'ajonim, Brooklyn ekan. Tilim qursin. Men qaronbachchani o'qishni ham bilmayman tog'a. Brooklyn tog'a, men o'qishni ham bilmayman, men yibanazavrman tog'a.
Кечирип қўяврасиз, мен далба ёпманда, ўқишни билмайман. Рахмат, акажон, рахмат. Э, мана перчаткалар ҳам олдим. Қара. Биринчи жилани ҳам дуста беринг, Севинчихон. Жилани ҳам. Боқма, Э, қаердан чиққан? Қай сиз қаердан унақа законни уйлаб топдингиз бирдан? Мени законимда, бу мени законим. Биринчи. Сизга уйлайнаётган пайт эттимми? Шантажлик қилма шартим деши. Шантажлик қилма. Шантажлик қилма шартим деши. Биринчи. Осон шарт бераман. Қўйсин. Э, айтиман ма бераман? Шарт нима бераман айтиман? Шантажлик қилма, сенчи шартим деши. Испытаниеге же Шахло саны севаман, Шахло саны севаман деп турасыз. Кара ишет, баранчы шарттым. Беттем сизге шартты, бай. Баранчы шарттым, үйтіп алман, үйтіп отқан ол. Шантажлик қилма, немеге ойнамайсың? Ютқазганым. Жолда кеттим сизге, тўғрими? Менга қара, сен шантажлик қилма. Шартым деши, шантажлик қилма, қара. Биринчи шартым, биринчи шартым. Любой музыкага шахлы. Шартымдан кет. Сен жағылым чиқор. Сен жағылым чиқорма. Шахлыды. Менге шарт қимайман баба. Айттым сизге ярымда. Мана қимана қалдым. Ө, Севинч, ман пулатман, ө, ман пулатман, ман вор ве законим ман, ө. Асабым ет, иман, ман вор ве законим ман. Ишет, баранчы шартым, шахло келин, 2 минут испытаник. Шахлану кошмин. Болды, 2 минут испытаник, че ойна бересан, либо узин хоглаген музыки. Блок болады. Блок болады, ошо, Блок болама, кен отыраманмы? Ума, прямо я чан. Блок болмейсан, блок болсай, үш пәтке чан болардын. Икінші шарт. Икінші шарт. Ишет. Икінші шарт, ишет. Қолыңы шүнне кофтичкен ичіден тықып, испитане гачан имчегені, көкірегені, чапайчалдарасан бір-біреге ұрып. Қолыңы шүнне ичіден тықып. Gapirmaydi-da. A, bo'l. Men o'ris emasman. Bo'l. Bo'lmasam qara. Orqaga qarab, orqaga qarab. 10 marta o'tirib turasan. 3-chi shartim, anov bilan lapmalab o'pishasan shaxlo bilan. Qanaqa? Shaxlo. Lesbiyanka qilmoqchimisiz sizani? Chinnimisiz? Tomchi yetib qo'ying. Lesbiyanka qilmoqchi emasman. Nima qiz bola bilan o'pishsa lesbiyanka bo'la. Kim bilibsin, de lesbiyanka bo'ladi, aytingchi. Qo'tab bilamiz. Yo, qizlar bilan, ana soch qo'yib olgan qizlar bachalar bilan o'pishsa, ushalar bilan lesbiyanka bo'la. Bilibsin, de kim bo'ladi? Men bilan o'pishsa bizlar emas. Красавица. Эй! Чекене! Шарттым мықы? Кайсы бір нықы? Ойна берем ой? Отырып тұрасыз да, бошқын не? Отырып тұр берем. Отырып тұр. Отырып тұр. Отырып тұр. Оркай қара. Зе қарама. Отырып тұр. Вай.